Assalomu alaykum do'stlar. Hozir metro atrasidagi filialimizga kelganmiz. Bu yerda aviya kassa xizmatimiz bor do'stlar. Hozir Tojikistonga, O'zbekistonga juda ham reyslarimiz arzon bo'lyapti. Hozir Moskvadan Samarqandga reysimiz bor 17 yanvar kuniga 8000 rubldan bo'lyapti do'stlar. Shunday arzon biletlarga uchib qilib bo'lishlaringiz uchun pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bilet olishlaringiz mumkin. Undan tashqari ko'p joylarga yoki avratni kelishga biletlar ham sotiladi. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Hozir bu yerga kelayotgan bo'lsak, hamma filialimizda telefon narxlari bir xil bo'ladi. Ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Eng arzon telefonlardan keladigan bo'lsak, Samsung A90lar bor. 32 GB'ni narxi 7990 rubl bo'lyapti. 32, 53 hamma xil telefonlar bor. 13, 14 talik 11490 rubl bo'lyapti. Bundan tashqari bu yerda Realme telefonlarimiz bor, Redmi 10C'lar bor. Agar do'stlar qimmatroq igrovoy telefon olaman desangiz, xotirasi kattaroq Redmi 10larimiz bor. 8ga 250 bo'lib 17990 rubl bo'lyapti. Kimgadir podarish degani yoshi kattaroq insonga knopkali telefonlar kerak bo'lsa, bemalol knopkali telefonlar ham bor, olishlaringiz mumkin. Do'stlar, hozir bu metro Atratniy 4-chi bosqichdan chiqqan joyda kafe Marvlon bor. Shuni kirib kelgan tarafda, chap tarafda bo'ladi do'stlar. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Rossiya bo'ylab dostavkamiz bor do'stlar. Agar Moskvada bo'lsangizlar, to metrogacha dostavka qilib beramiz. 300 rubl. Agar oblastlarda bo'lsangizlar, pochta orqali yuboramiz. 3 kunda 5 kunda yetib boradi. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Bundan tashqari soatlarimiz bor bu yerda. Smartwatchlar bor. Turli xildasidan do'stlar 1900 rubldan boshlanadi. Agar kimgadir klassik soat kerak bo'lsa, bu yerda klassik soatlarimiz bor. 600 rubldan boshlanadi. Bundan tarafda aksessuarlarimiz bor. Ko'rib turganingizdek, turli jihozlar, kabellar, naushniklar, hamma narsa bor. Va akalarimiz kelib telefon olyapti. Akamiz 128 talik narxi qancha bo'lsa, narxi xo'p, o'zi buni narxi 13490 rubl, bugun olayotganlar uchun 12490 rubl qilib beryapti. Kстати, do'stlar, magazin qaytishimizda 14-chi va 15-chi yanvar kunlari har bir olgan telefoningizga 1000 rubldan skidka bor edi. Hayam kechirmas do'stlar, videoni o'zlarga ko'rsatdim. 5-6 soat vaqtlar ustida qolasizlar. Agar xohlasangiz, kelib bemalol filiallarimiz ko'p. Bemalol kelib ketishlaringiz mumkin. Do'stlar, hamma narsa ishlaringizga omad, qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun hamma narsa katta rahmat.